Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana xudo xohlasa keyin zakazlarimizni ham o'rnatdik. Ikkita eshik, ikkita ram o'zimizga buloq boshiga o'rnatdik. Makrisvetda high-tech fasonda bo'ldi. Xudo xohlasa uylar полностью стена потолок larni hamma MDFdan qilibdi. O'ta go'zal bo'lib chiqdi. Xudo qilamiz. Materialimiz MDF 0.8lik kanalidan oynalardan qilingan. Xolos ishlab chiqishga ko'rib baho bera olasizlar. Kimga eshikdan xizmatlari bo'lsa, nomerlarimiz 99 439 96 90. Zamonlar ham high-tech zamondan. Ochilib yopilishlari ham joylab, doimgidek bizga keragi bor. Ichki tomonlardan ham qorong'iroq ekan. Xolos go'zal bo'lib chiqqan. Eski ishlarga ham zamonaviy ustanobka qilib berdik. Eshik razmerlari 1.10ga 2.20lik, 2.25lik. Romimiz 1.30ga 1.70, nargisi 1.5ga 1.70lik. Xudo xohlasa kimga eshik kerak bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Har xil rangda, har xil fasonda bor. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha xizmat qilib, zo'r qilib beramiz. Vodiy bo'ylab dastak ustanovkalari bepul. Qolgan barcha viloyatlarga dastavkalarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin.